jiyanimiz qodir dadamlarni tavallud topganlariga bir yuz yigirma besh yil to'lishi munosabati bilan yig'ilgan yig'ilishimizga o'zlarini bitta yozgan ijodlari bor ekan bobom bilan suhbat deb <laughs> ataladi <laughs> bobom bilan suhbat ahmad xalfa bobo yo'lidan borib ma'rifat eshigin elga oshdingiz qo'rqmay mashaqqatli so'qmoqdan horib har bir yosh qalbiga ziyo sochdingiz tashqari hovlini maktabga moslab yigit va qizlarga alohida siz saboq berardingiz ularga xoslab ichkari hovlida osin endi xalq qaddini rostlay deganda gitler vatanimga kirdi bostirib urushning boshida keldi qora xat sirojiddin o'g'lim kamandiridan oilam boshida aylandi kavhat chang solib jo'jalar o'ngu so'lidan aka qasosini olmoqchi bo'lib o'g'lim zufuriddin jo'nadi jangga ketma ket alam va g'azabga to'lib qamar polvon kirib ketadi jangga ruxsat berdi usmon yusufov bizga yo'ldosh ohim bobo boshliq vakillar xalqning sovg'asini armiyamizga yetkazib topshirdik xabariz bo'llar qaytib kelganimda men uchun yana berdilar topshiriq oliy rahbarlar keksalarga ochlik keksalarga ochlik katta choyxona bepul ovqatlandi nuroniy chollar ollohga ming shukur g'alaba qildik faqat katta katta qurbonlar berib do'stlik quvvatini biz shunda bildik oqibat uruvvat durlarin beri o'g'illar ikkisi qaytib keldilar oyoqlar nogiron qo'llar nogiron urush achchig'ini tatib bildilar kelmay qolganlar ko'p kelmay qolganlar ko'p ko'zlar nigori tiroj o'g'limning ham chiqdi xabari u asli bo'lmagan unda ekan qaytib uyga keldi uch o'g'il bari tangrim asray desa azal shu ekan shunda men ollohga shukurlar qildim halol mehnatlarim zoyir ketmabdi yekkan uyug'imning qaydi menin bildim azob ishlar aslo yetib ketmasdi shuning uchun bolalarim vatanni seving sizni katta qilgan elatni seving tarix yaratib yaratolgan zamonni seving izduyo bergan maktabni seving oadoim hayotingiz <muchas> ushinda bo'un faroron usida ham so'lda ham ishda ham bo'ling iloyim yo'lingiz doa chon olloh taolo hammanglarni hava hammamizni ko'pni o'zi samoviy aroziy ofatlardan yomon ko'z yomon so'zlardan g'aybatchilarni g'aybatidan shaytonni vosusasidan o'zi asrasin hammamiz ham iymonda e'tiqodda dini diyonatda axloq va odobda sobit qadam bo'lib parvardigorni huzuriga yorug' yuz bilan solih amallar bilan borishdek katta baxtga muyassar bo'laylik oxiratimizni o'zi baxayr rahmat